Aleyküm assalom. Yaxshimi sen Sinem? Yaxshi, rahmat aka. Oyimlar bilan gaplashib turibsizmi? Ha, chol kampir maza qilib yurishibdi. Tog'da. Ha, shularni santoriyaga borib yaxshi qildingiz-da. Qarasam, ikkovi ham to'y tashvishlari bilan rosa charchashgan. Shu yoshga kirib, biror marta davolatmabman. Uda tomon ortiqcha mebel-pebel qilmanglar degandi. Endi ancha muncha pul ortib qoluvdi. Shunga shartda sanatoriyaga yubordim. Bu yog'ini so'rasang, endi seni hisobingdan bo'lyapti. Rozi bo'lasan endi. Voy, mendan ming roziman aka. Xudoga shukr. Kiyovis chuna degan insonlar. Mebel ham yetarli. O'lsan, shu odamni jondan ansizmidi shu matoh? Deganday o'zi yaxshimi? Kelishib ketdinglarmi? Tinchlik. Ha, aytganday aka, to'ydan oldin ichmaydi, chekmaydi deb aytishgandi. Tunov kuni cho'ntaklardan sigaret topib oldim. Shu xolosmi? Senga ortiqcha gap qilmadimi? Yo'q. Muomalalari yaxshi. Hozircha ichganlarini ko'rmadim. Mayli endi, cheksa chekar. Seni qadrlasa, ro'zg'oringni but qilsa, o'zingni o'ylasa, biz borganda hurmatimizni joyiga qo'ysa bo'ldi. Qolgani mayda-chuyda gaplar. Bilmadim aka, bu gaplarni sizga aytishim qanchalik to'g'ri? Xo'sh. Boshladingmi, ayt endi. Xullas, menda ko'ngli yo'q kuyovingizni. Menga umuman bee'tiborlar. Kelin, o kelin. A kelin. Labiyajo. Qarang, eshik taqilladi. Qarab yuboringchi. Voy. Buncha chiroyli bu gullar. Mavlon akam jo'natgan shekilli. Zor. Voy, chiroyli gullar ekan. Xati ham bor ekan. Azizamga. Voy, menga ekan. O'g'lim ekan. Surpriz qilmoqchi bo'ptiladi. Men bo'lsam bu kishidan xafa bo'lib yuribman. Ha, tinchlikmi? Oo, buncha chiroyli gullar. Bu gullar qayerdan kelib qoldi? O'g'lingiz yuboribdilar menga, ajon. Ha. Umrida bir marta gul sotib olgan. U ham bo'lsa to'yida. Menimcha birontasi adashib tashab ketgan. Yo'q ajon, mana aysaga deb yozilgan. Ha? Qani? Mabodo qarab ko'ringchi, volidamga tug'ib qiynalgan, o'stirgan onajonimga degan xat yo'qmi? Qarang. Men chemaman. To'g'ri aytasiz ajon. Shu gulni sizga sovg'a qilsam qanday bo'ladi? Yo'q qizim, hazillashdim. Hali u gul chuvoy kelsin, bir gaplashib qo'y u bilan. Biror marta onasiga gul bermagan. Bir oy o'tar o'tmas xotiniga xushomad qilyaptimi? Mayli, bo'pti bo'pti, hazillashdim qizim.
Bir-birilarni ardoqlab yashasanglar, ana o'shani o'zi menga gul qizim. Rahmat ayjon. Gullarni ichkariga olib kirib suvga solib qo'ying. Ha, hozir o'g'lim kelib qoladi. Tezroq ovqatingizni tashkillashtiring. Xo'p bo'ladi ajo. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Mana bu nima? Gul. Bilaman gul, supurgi emas. Qayerdan keldi bu? Ha, o'zingiz yuborgan gul. Endi shunga rahmat aytmoqchi bo'lib turdim. Shunaqa xursand bo'ldim. O'zi ham tit bilan tanlabsiz. Tushunmadim. Men hech qanaqa gul jo'natganim yo'q. To'g'risini ayt. Qayerdan keldi bu? Voy, aytibman-ku, kelishingizdan biroz avval eshik taqqaladi. Qarasam turgan ekan. Surpriz qildingiz deb o'ylamadim. Qanaqa surpriz? Surprizni o'zing qilyapsan-ku. Gapni olib qochma, kim yubordi buni? Nimalar deyapsiz? Balki kimdir adashgandir? Go'rga adashadimi? Tepasiga katta qilib yozib qo'yibdi-yu Azizamga deb. Kim mahmo qilyapsan? Gapir, sen hali shunaqamisan, ha? Qayerda keldi? Ulegir, rostdan bilmayman. Kim yuborgani ham bilmayman o'ziniki. Ey, kim bu qulog'iga tepyapsan, ha? Qayerda keldi bugun? Hay, hay, hay. Seni so'rayapman. Hey, hey. Jin, nima baqir-chaqir qilyapsan? Nima bo'ldi? Nimaga baqiryapsan oppoq qizimga? Oyi, bu oppoq bo'lsa, qadami ham toza bo'lish kerak. Izidan guldastalar kelishini ko'ring. Hali chillali kelinchak. Oyi, kelin tanlashda adashdik shekilli-da. Jonajon, men hech narsa qilmadim. Bo'ldi, bo'ldi. Noto'g'ri tushunyaptilar. Qanaqa tushuna yana? Ha? Tayyorlab qo'ygan surprizingga qarshi chalib beraymi? Bo'ldi, bo'ldi. O'chirib o'singlar. Qo'shnilar eshitib qoladi. Tur o'rningdan, bor chiqqin o'zim gaplashaman. Lekin shunday qoldirmayman. Bo'ldi, bo'ldi, bor. Bolam bor. Qo'rqasan bo'ldi. Xapa bo'lmay. O'zim gaplashib qo'yaman hali u bilan. Asi, nega telefonimga javob bermayapsan? Boshqa sabrim yetmayapti. Ko'rishib gaplashib olmasak, eringa bor gapni aytaman. Didor kafe 13:30. Intizorlik bilan kutaman. Voy. Biyoq qusiq bo'ldi-yu. O'g'limni. Gumonlari rostmikan? Voy sharmanda. Kelin. Ay kelin. Qarang, eshik taqiladi. Voy. Gulmi? Chiroyli gullar. Voy, xatiyam bor ekan. Qani? Asi, telefon olib kechib beribsan.
kızım. Karşı. Vay olmasan. Kim kattı ki? Ha kızım. Vay. Kim ekan? Keling. Ha, Azamat ekan uyimda. Ha. Men yana gul pul olib kelishdim deb qo'rqib ketibman. Nega, jon? Endi qizim. Sizga bir gap aytmoqchiman. Siz endi o'zimni qizim deb olib qo'ygansiz-da. Kecha issig'ida indamadim. Meni o'z onangizdek ko'rib gapiravering. Xo'sh. Kim o'zi u odam? Qaysi? Kimni aytyapsiz, oyijon? O'sha Gulchinida. Oyijon. Kecha aytdim-ku, unaqa odam yo'q mening hayotimda. Umuman bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Qizim, rostini aytavering. Gapimiz o'rtamizda qoladi. Mabodo bitta yarimta sovchi yuborib, og'iz solgandir. Endi yoshlikda hamma narsa bo'lishi mumkin. Paymon degandek. Oyjon, o'lay agar qizim chiman, hech kimni bilmayman. To'g'ri, 2-3 marta sovchi qo'yganlar bo'lgan. Eshitishimcha, allaqachon ular vaqtini topib ketishgan. Jon, oyjon, menga ishoning. Men rostini aytyapman. Mayli qizim, mayli. Yashavoraylikchi. Buyog'ini ko'ramiz. Siz qilmang, jonim. Balkim unaqa emasdir. Bekorga siqilib o'tiribsiz. Noto'g'ri tushungandirsiz. O'zingiz o'yla, buni qanaqasiga to'g'ri tushunish mumkin? Ayolimga kimdir qo'sha-qo'sha gul jo'natganda men loq ko'rib o'tiraymi? Siz hozir rashk qilyapsizmi? Jinnimisan? Hali sevib qoldim ham dersiz xotinchangizni. Qo'ysangchi bunaqa gaplarni. Ja qayg'urib qopsiz xotiningizni? Sen bir narsa tushunmayapsan. Erkaklik g'urur degan narsalar bor. Shunaqa deng. Mayli, siqilmang deyman-da. Arzimaydi-yu. Xotinimga har kuni allaqanday odam gul jo'natib tursa, siqilmay bo'lar ekanmi? Asablarim qo'zib ketyapti. O'sha ablaqni yer tagidan bo'lsa ham topib, dabdalasini chiqaraman. Nimaga jahl qilasiz? Asabiylashmang. Arzimaydi asabiylashishingizga. Jonim, siz menga sog'lom keraksiz. O'sha ablaqni yerning tagidan bo'lsa ham topaman. Bo'ldi qilasizmi, yo'qmi? Shuni muhokama qilish uchun chaqirdingizmi?
Sen bu narsani his qilib ko'rmagansan-da. Kulgunmi, qistatmang. Xuddi u bilan 5-10 yildan beri birga yashab yurgandek, bola chaqali bo'lib ketgandek gapirasiz. Ha, nima qilay? Seningcha jim o'tiraymi? Hozir menikiga boramiz. O'zim sizga qo'l bola oshiq beraman, xo'p? Yaxshi. Oyim. Ha? Oyim. O'tir. O'tir. Şu kişi ayız mı lan? Ha, düşünmedim. Lekin bir adam mı kıl yaptı lan? Şu yerge gelişimiz hakkında etken mi deyiz? Kızık mısın? Nime geydi mi? Ya, beni ayız bilen tanıştırmak için mi deyiz? Şuna kıl yapmayan kayırdan olasın barına. Ya ki, telefonunuzdaki SMS'lerini hatunuz okudu mu ki? Cinnemizden. Nima o'qiydi? Qo'lini tekizib ko'rsin telefonga. Ha, unda aynan shu vaqtda oyingiz bu yerda nima qilib yuribdi? G'alati emasmi? O'zim ham hayronmanda. Gapingda jon bordi. Shoshmadim. Assalomu alaykum oyi, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima gap? Ishdan chiqdingmi? Yo'q, hali 1-2 soat ishim bor. Nima buncha shovqin? O'zingiz qayerdasiz? Uydaman. Televizor ovozida. Menda gaping bormidi? Yo'q, shunchaki o'zim. Keliningiz qayerda? Kelinmi? Ha, u xonasida edi. Nima qildi? Ishing bormidi? Yo'q, shunchaki bir o'zim so'ray degandim-da. Mayli oyi, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Bo'pti, bo'pti. Xo'p. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan sen? Yaxshi, akajon, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Ay, nima qilib yuribsiz, ovora bo'l. Ovorasi bor ekanmi? To'xta. To'xta, menga qarachi. Ko'zingga nima qildi? Haligi hech kim hech narsa bo'lgani yo'q, aka. Kelib-kelib senga kuch yetdimi? Qani Umaras, uydami? Chaqir. Hiç kim urgani yo'q aka, uyga kiraylik. Hozir. Hozir men qo'ng'iroq qilay. Aka, aytyapman-ku, hiç kim urgani yo'q, bo'ldi, uyga kira qolaylik. Telefonni ham ko'tarmayapti, marras. Bugun keladimi? Siz meni ko'rgani keldingizmi, uyga turmushimni buzganimi? Sen o'sha marazni tarafini olyapsanmi? Nima qilay aka, boshqa ilojim yo'q. Bularing. Seni bu yerda kaltayib o'tirishingga umuman arzimaydi. Qo'ying aka, bular ish bo'ldi. O'zimdan ham ayb o'tgandir. Nimalar deyapsan? Jon aka, ichkarida gaplasha qolaylik, yuring. Xatda yozilgan vaqtdan 10 minut o'tdi. Kelindan darak yo'q. Tavba.
qalayotgan ichimni qara. Guli borgan bola anavimikin? Yo, meni ko'rib qoldimikin? Yo'q. Unda o'z odam bo'lsa ham ko'rinardi. Uf, boshim qotib qoldi. O'zi bir qo'ltim suvday qiz. Ko'pchilik maqtaganiga ko'ynab ketuvdi-ya. Ro'zg'or tutishi ham yomon emas. Odam molasi ichida bo'lar ekanda. Tallab-tallab tozisiga uchradimmi deyman. Endi nima bo'ladi? Mahalla ko'y oldida kim degan odam bo'laman? Voy sho'rim. Shundan keyin ichib keladigan bo'ldilar. Topib olgan gaplari o'ynashing bor. O'ynashing bor. Shunaqa paytda menga biroz aytsang bo'ladi-ku. Qanday qilib aytaman aka? Qanday qilib? Nima? Qo'rqadigan joying bormi? Yo'q. To'ydan buroy o'tib uyga qaytib borsam, oyim, dadam siqiladi. O'zi shunaqa men uzataman deb ancha qiynalib qolishdi. Yaxshi bo'lib ketar deb tishimni tishimga qo'yib yuribman. Menga qara. Bugunoq seni men olib ketaman. İstasang, ijaraga biror uy topaman. Vaqtincha o'sha yerda yashab turasan, xo'pmi? Jon aka, unaqada battar gap so'z ko'payadi. A, unda nima qildingsan? Bilmadim. Boshim qotib qoldi. Qo'ying, shu yerda qolib turay. Tinchgina yashay. Menga qara, o'sha gullarni kim tashlab ketayotganini ko'rdingmi? Yo'q-da. Balki buni o'zi uyushtirayotgan bo'lishi ham mumkin. Shunday ham bo'ldi deylik. Bundan ularga nima naf? Biroz ketishsa ketaman-ku. Ana, yuzingga achitdi-ku, ketgin deb. Bunaqasi ketmaydi. Men seni hoziroq bu yerdan olib ketaman. Tur o'rningdan. Tur dedim. Ha, oyi, nima qilib o'tiribsiz? Xulasiz bo'lmaydimi? Azizani olib ketdi. Tushunmadim, kim olib ketadi? Ha, ana o'ynashimi? Aytgandim-ku, o'ynashi bor deb. Akasi olib ketdi. Nimaga olib ketadi? Kimdan so'radi? Uni xo'jayini menman-ku. Ming marta yalindim. Yashayversin, bir-birini tushunib ketadi desam ham qo'ymay olib ketdi. Mayli, ketsa ketar. O'ylashingizga arzimaydi. Shu qizni bekorga urding bolam. Axir birov bolasi. Birovni bolasi bo'lsa tarbiya qilsiniz-da. Endi nima qilmoqchisan? Hech nima. Qayting yaxshi bo'ldi. Bitta bosh og'riqdan qutuldim. Bola. Boshim qotib qoldi. Balki ertaga borib olib kelarsan. Kim? Menmi? O'zi ketdimi? O'zi kelsa. Umuman kelmasa ham mayli. Nima bo'ldi o'zi? Ha, tuppa tuzi yashab yuradilar-ku. Oy, siz kirib damingizni oling. Man bir ikki ishlarim bor. Bugun kelmayman.
Hay hay to'xta bola, yarim kechasi qatib ketyapsan. Assalomu alaykum Dilorat aka. Ye, uka. Timur, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Uzr, seni ham bezovta qilib qo'ydim. Qisqasi ukam, menga bir yordaming kerak bo'ldi. Qo'limdan kelsa bajonidir aka. Men qara. Faqat gap o'zimiz oramizda qolsin, xo'pmi? Imijimizni hal qilishimiz kerak. Shundan xosh ekan va xizmat. Xabaring bor. Singlimni amakingni qo'shnisiga uzatganmiz. Ha, o'zim xizmatda bo'lganman-ku. Shu amakingga borib biroz bir iltimos qilsang. Haligi darvozasini tepasiga o'rnatgan kamerasini xotirasini bir tekshirib ko'rsak. Nima deysan? Mayli, so'rab ko'raman, aka. Shu diktasi yomon asabimga tegib yuribdi-da. Kim ekan bilsam bo'ladimi? Menga qara. Haliga amakinga qo'ng'iroq qila olasanmi? Ismlari nima edi? Sherzod ekanmi? Ha, Sherzod ekanmi-da? Hozir qo'ng'iroq qilgin. Bo'ldi, xo'p, xo'p. Hozir. Faqat tezroq. Alo, amaki. Assalomu alaykum. Aytgancha, meni mashinamni masalasi nima bo'ldi? Ozroq sabr qilib turgin. Yangisini olamiz, xo'pmi? Ozroq deganingiz qancha? Uzoq bilan 2-3 oy. Ko'rib turibsan, hozir sezon yo'q. Ish o'lik. Biroz sabr qilgin. Qachongacha shu shaldiroq aravada yuraman? Mazzam sizga, ha? Bir iki yıl oldun şu şaldırı arabayım yoktu şekilli. Adam deyken o zihni şükür kılışın biliş geri. Barizge şükürler. Lekin doğrusu buna kadar yaşayış canım gitti gitti. Değil mi? Bir anlar sana kemiğin var mı? Ha, var. Mekirden. Benim başkalarına okşayıp oyla qurgim keladi. Qaynonamning xizmatini qilgim keladi. Ertalab erini ishga kuzatib, kechqurun kutib olgim keladi. Yana shu masalami. Buni iloji yo'qligini o'zing ham yaxshi bilasan-ku. Bilaman. Lekin baribir ham oyingiz bilan bir gaplashib ko'rarsiz. Barno. Gaplashdim. Ming marta gaplashdim. Foydasi yo'q, tushunyapsanmi? Agar xo'p desangiz, o'zim gaplashib ko'raman. Maylimi? Ha, nima deysan borib? O'g'lingizning qo'lini so'rab keldim deysanmi? Odamda-chi, ozgina bo'lsa uyat bo'lish kerak. Nima desam deyman. Tezroq bu masalani yo uyoqli qilish kerak, yo buyoqli qilish kerak. Odamlar meni hali ham ersiz juvonni bo'ylaydi. Uyimga kelib ketayotganingizni noto'g'ri tushunayotganlar bor. Siz ham meni tushuning, o'rnimga o'zingiz qo'yib ko'ring. Xo'p, bording ham deylik, gaplashding ham deylik. Keyin nima o'zgaradi? Hech bo'lmasa bir marta urinib ko'ray. U kishi ham ayol-ku. Qolaversa, yolg'iz ayol boshi bilan sizni katta qilgan. Bir marta xo'p deng. Maylimi? Bu aka 12-kun yozilgan videolar.
Bunisi esa 15-kungi videolar. Endi hammasini tushundim. 2 kun avval sizni kuyovingizni mana shu mashina uyga tashlab qo'ygan. Ha, tushunarli. Faqat bunisi qorong'ida olingani uchun uncha yaxshi ko'rinmagan. Tushunarli. Rahmat senga ukam. Xo'p aka. Xo'sh, endi nima qilmoqchisiz? Nima qilardim? Mana shu mashinani topaman. Keyinchi. Hali sinimni baxtsiz qilganlar hammasi qilmish uchun javob beradi. Aka, faqat sizdan bir iltimos. Xo'sh. Bilaman, siz uchun harakat qilyapsiz. Lekin jahl ustida bir ishni boshlab qo'ymang. Hey Timur, Timur. Nima ish qilishni o'zim yaxshi bilaman. Sen xotir olma. Lekin yordaming uchun katta rahmat ukam. Xo'p deng, jon qizim. Qayta qoling. İltimos. Yo'q oyijon, qadrim yo'q joyga qayta olmayman. Bu safar sizga qo'lini uchini ham tekkiz olmaydi. Mana men aytdi deysiz. Men o'zim sizni himoya qilaman. To'g'ri tushuning oyijon. O'zim borishni istaganim bilan ota-onam, akam rozi bo'lishmaydi bunga. O'zingiz bunda o'ylab ko'ring. Va sizni hech kim so'rab kelmaydi-ku. Men qilsa ham Yer ko'rgan juvonsiz. Bu yo'q endi peshonamdan. Nima bo'lsa bo'ldi. Bo'lajak farzandim uchun shu yerda qolishim kerak. Nima? Bola deysizmi? Voy, o'ylanib ketay. Voy, g'urgilay o'zim. Yangilik bormi? Ha, oyijon. Shunaqa. Voy, bo'ylaringizga o'zim qo'rqindim. Voy, jonim qizim. Qayting, qayting qizim, jon qizim. Bugunoq borib, o'zim sizni olib kelaman. Kerak yo'q, ajon. Ortiqcha ovora bo'lmang. Men sizni tushunmay qoldim, qizim. Nima? Bolani bir o'zingiz katta qilmoqchimisiz? Uydagilarim tashlab qo'ymas, ajon. Voy, qizim. Chiqqan qiz chig'iqdan nari deyishgan. Bola otasiz o'ssa kelajagiga yomon ta'sir qiladi. Xullas, qarorim qat'iy. Meni qadrlamaydigan, yaxshi ko'rmaydigan inson bilan yashashni istamayman. Agar kerak bo'lsa, o'zlari kelib olib ketsinlar. Xayr, oyijon. Salomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Menga qara. Ey, meni selimga qo'l ko'taradigan. Aka, o'zingizni bossing sal. Muomala qilib gaplashing, maylimi? Shuncha darding bor ekan, nima qilarding selimni xor qilib? Hurmatingiz bilan, aka, haddingizni oshmang. Xo'sh, nima keladi qo'lingga? Urasanmi? Nima, kuching ayol kishiga yetdimi? Yo'q, qornidagi murg'aga yetdimi? Aka, o'zingizni bossing. Men qara, men erkakman. Men o'zimni bosmayman. Men sen bilan erkakcha gaplashaman.
Ey, menga erkakcha gapirishni oldin singlingizni epaqa keltirib olsangiz bo'lardi. Shunaqa deyishini bilardim. Mana, ko'rib qo'y. Mana. Nima bu? Qarachi? Kimga o'xshayapti? Qayerdan oldingiz buni? Mana tashki bu. Shunaqa deyishini bilardim. Mayli, ishonmasang o'zing bilasan. Lekin aytib qo'y. Sen yaxshigina baloga yo'liqqansan. Vaqting borda ko'zingni ochmasang, hamma narsadan ajralib qolasan. Sog' bo'l, erkak. Shunaqa gaplar deng. Xo'sh. Bo'pti. Hozir o'g'lim kelsin, uni ham gapini eshitib ko'raylik. Nimasini eshitib ko'rasiz? Mavlana aka ham men aytgan gaplarni aytadi. Bu yog'i faqat sizga bog'liq. Birinchidan, o'ziga o'zi sovchi bo'lib kelgan kelin menga kerak emas. İkinchidan, o'g'limni guldek xotini bor. Yaqinda farzandli bo'lishadi. O'sha oyimchani olib berishdan oldin o'g'lingizning ko'ngliga qaraganmisiz? U ham odam, o'zi xohlagan ayol bilan yashagisi keladi. Tovba. Hali zamon shunaqa bo'lib ketdimi? Bizni paytda begona ayollar oldiga kelib, "Meni kelin qiling" degan gaplar yo'q edi. O zamanlar o'tib ketdi-da. Xullas, bir og'iz oldingizda o'tay deb kelgandim. Bundan keyin istaysizmi, istamaysizmi, o'g'lingiz bilan birga yashaymiz. Ha? Voy, bu yo qiziq bo'ldi-yu. Oyi. Oyi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalo bir savolimga javob ber. Mana bu oyimching. Mendan ustunmi? Bu nima deganingiz, oyi? Savolimga javob ber. Mendan azizmi shu? Albatta siz, oyi. Bunaqa gaplar nima keragi bor? Sen O'zbekka nima kelding? Esing joydami? Hammasini bir yoqlik qilish kerak-da, Mavlana aka. Meni aldab yurishni bas qiling. Bor gapni ayting. Shariy nikohimiz borligini ayting. Nima? Voy sharmanda. Voy ahmoq. Qachon bo'ldi bu? Bir yil bo'ldi. Chiqib ket. Yo'qol. Mana bu oyim chayini ham olginda. Yo'qol. Sendek o'g'lim yo'q meni. Oyi. Yuring, ketdik. Juda yaxshi bo'ldi. Yuring, ketdik. Yuring. Nima sen ifingni yib qo'ygansan, ha? Men senga necha marta aytdim, bu yoqqa kelmagin dedim, ha? Nima kelding? Ana gullarni ham tashlab ketgan semsan? Qo'shni kamerasini ko'rdim. Hissani. Qaysi gullarni? Nimalar deyapsiz? Oyi, Azizaga tuhmatligi mana shu ekan. Gullarni ham shu tashlab ketgan. Tushunmadim. Endi oyingiz pinjiga kirib menga o'sh qilyapsizmi? Erkak kishida ozgina bo'lsa ham g'urur bo'lish kerak. Avval o'ylash kerak edi. Ikki qayiqqa osilgan odam cho'kib ketishini bilmasmidingiz? Ketishi mumkin, oramiz ochiq. Ketaman. Sizdagi lattadagi er menga ham kerak emas. Ketishdan oldim mashinaga atni tashlab ketdim. Hali bunaqa pastligingiz ham bormi? Xomtama bo'lmang. Mashina meni nomimda. Qonuniy meniki. Tushundingizmi? Yaxshi qoling, erkak. Hey bola. Hoziroq borganda
kechirim so'rab kelinimni olib kelgin. Tushundingmi? Keldiz. Sizlarni olib ketgan. Ya'ni sen va to'g'lanchak bo'lamiz. Biz ketmaymiz. Bo'ldi endi Aziza. Bo'ldi endi Aziza. Razlashmas qiling. Bilaman, menda o'tdi. Mani kechir. Siz haqingizda har xil gaplar eshitdim. Hammasi hal bo'ldi. Endi bu yoqqa baxtli yashaymiz. Qilgan xatolarimni tushundim. Yur endi. Uyga ketaylik. Ota-onamdan so'rashim kerak. O'zim kirib, avladanam kechirim so'rayman. Haytgincha, mana gullarni senga yo'qandim. Menga?